Qora qizildan charchadingizmi? Qora qizil уже joningizga tegdimi? Qarang, siz uchun shunaqa фиолетовый, такой kaltagina, orqalari byustgalterdagi taqiladigan, oldilarida simlari bor model olib kelib qo'ydik. Merschalarni ko'rsataman, qizlar, judayam chiroyli merslari, qarang, ichlari ko'rinib turadigan katta merslari ham, qizlar. Man anaqa, mana mamatimga qilib ko'rsating. Mana, katta ko'ryapsizlarmi? Mana, Amudaryo, Sirdaryo, Eshonguzar, Meshonguzar bo'lib yotibdi bu yog'i. Vo, mana buni qaranglar, сочный siyoh rangligini qaranglar, qanaqa asal ko'rinadi, shunaqa chiroyli. Buchi аппетитный варварушка. Mana, oppoq badanga qanaqa ko'rinishini ko'ryapsizmi? Oppoq badanda shunaqa siyoh rang bo'lib shirin ko'rinadi. Temirlari bor, qizlar, D чашка da kattaligini ko'rsatib beraman. Mana, kattagina. Voyo, фарфорочка larni qaranglar, farfara, farfara. Qarang, judayam chiroyli. Ha, mana bu yerdagi byustgalterga o'xshab taqiladigan razmerlarni qarang, 4XL. Sizni razmeringiz a bo'ldi, все, man chiqarib beraman, доставка ga yozing desam. Mana qarang, shunaqa ham нежный bo'ladimi? Orqalari резка lari bor, ko'kragini tepadan pastdan qilib, katta kichkina qilib olsangiz bo'ladi. Judayam chiroyli model, ranglari сочный, роскошный. Mura Secretda hamma rang palitrasi bor, xohlaganingizdan olsangiz bo'ladi bemalol. Mura Secretga obuna bo'ling.